adaptörünü orijinaldan umuman farkı yok ve bunu bazı birli orijinalda arzon narxga sotish oldu. Ehtiyot bo'linglar. Va buni isbotlash maqsadida o'zimizda sotiladigan 299 mm original adapterni ichini ochamiz va solishtirib ko'ramiz. Korobkasi orqali umuman farqlamaysizlar. Mana bunisi o'zimizdagi original bo'ladi va ko'zingizni oldida upakovkadan ochamiz. Ko'rishingiz mumkin, original adapterimizda platasi ancha sifatli qilib ishlangan. Kopiyada esa oddiy plata ishlatilgan. Original adapterda razyomi molochniy bo'ladi, kopiyada esa oq bo'ladi. Originalda hiç qanaqa gruz qo'shilmagan, kopiyada esa ko'rishingiz mumkin mana gruz qo'shilgan. Original bilan bir xil qilinishi uchun. Ikkala adapter ham telefoningizga 20 watt kuchlanishda zaryad berishi mumkin. Lekin originalida kondensator sifatliligi hisobiga svet o'ynaganda faqatgina o'zi kuyadi. Telefoningizga zarar yetkazmaydi. A kopiyada esa kondensatori sifatsiz bo'ladi va svet o'ynaganda o'zi ham kuyadi. Telefoningizni ham kuyish ehtimoli katta bo'ladi. Arzon narxga uchib sifatsiz narsa ishlatmanglar. Qimmat bo'lsa ham original va sifatlisini ishlatishingizni maslahat beraman.